Xo'sh, videoni ko'rib turgan barchaga assalomu alaykum. Xo'sh, bugun sizlar bilan biz Turdimax'da yostiq modelini soddaroq versiyasini yasaymiz. Endi detalli ishlayman desa, anaqa Maya, Turd Cinema degan programmalar bor. O'shalarda Turd Cinema, Maya bilmayman, anflog'i. O'shalarda detalli chiroyliroq qilib yasasa bo'ladi. Biz hozir Turdimax'da oddiyroq usulda yasashni ko'rib chiqamiz. Xo'sh, buning uchun bitta boks tashlab olamiz. Nastroykasini 100 ga 50. Yo'q, 80 qilaylik. Tabiiy 0,1. Xo'sh, bizga segmentlari kerak bo'ladi. Segmentlarni 50tadan beramiz. Oxiriga 30ta ham bo'ladi. Xo'sh, bundan bitta kopiya olamiz. Ya'ni ikki xil anaqada berib ko'ramiz. Mirror'ni bosamiz. Xo'sh, bu yerda modifier listdan close anaqasi modifikator olamiz. Close'ni bosamiz. Bu yerdan object properties degani bor. Bu ishga bosib, bu yerda mana box 1, ya'ni mana shu box o'shani tanlab, bu yerda inactive deb turadi. Biz buni close'ga o'tkazamiz. Va bu yerda mana bittan cotton bor, ya'ni paxta. Cotton'ni tanlab, bu yer pastroq deb pressure degani bor, ya'ni siqish bo'lsa kerak, endi inglizchasi. O'shanga taxminan 60 beramiz. OK bosamiz. Bu yerdan gravity'ni o'chirib qo'yamiz. Va bu yerdan simulate local degani bor. Xo'sh, o'shani bosamiz. O'zimizga yoqqan holatga kelganda mana shu simulate local'ni bosib to'xtatamiz. Bizga taxminan shu holat bo'ladi. Xo'sh, sodda yostiq shunaqa yasaladi. Endi bunga tekstura berib, buni chiroyliroq ko'rinishga keltirsa bo'ladi. Buning uchun yostiqni belgilab, M, ya'ni material editor ochib, sizlarda bo'lishi mumkin, slate modda bo'lishi mumkin. Buni modusga bosib, bu yerdan kompaktga o'tkazamiz. Bu yerdan diffuzionda to'rtburchak korobkaga o'xshagan joyga o'shitga bosib, mapsdan standartdan bitmapni bosamiz. Xo'sh, bu yerdan bizga kerak bo'ladigan teksturani topamiz. Misol uchun deylik, ushbu teksturani olamiz. Buni assign material qilib, mana bittan show shaded qilamiz. Show shaded qilsak, bizda soddaroq ko'rinishdagi yostiq tayyor bo'ldi. Turdimax'da soddaroq yostiq shu usulda yasaladi.